بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alloh taolaga hamd sanolar bilan bugungi suhbatimizni boshlaymiz. Biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning tavobatlari haqida boshlagan suhbatimizni bir oxirgi ikkita suhbatida, ikkita sonida ko'z tegishi va undan saqlanish yo'llari haqida gaplashgandik. Bugun o'shani kelgan joyimizdan davom ettiramiz. Ko'z tegishi haq ekan, albatta kimlarnidir o'ziga yoki farzandiga yoki tanishlariga, yaqinlariga bu narsa kelishligi mumkin, balki kelgandir ham. Ba'zilar balki shu holatdan qiynalib yurganlar bordir. Mana bu holatda demak, saqlanish yo'llarini aytgandan keyin yoki shu paytgacha saqlanish yo'llarini qilmasdan kasallikka, ya'ni ko'z tegishiga mubtalo bo'lganlar bo'lishi mumkin. Yoki yanada shu narsalarni aytgani bilan yoki o'zicha duolarni qilgani bilan yana ba'zan shunday Allohning sinovi bo'lib turib, insonga mana shu narsa keladigan bo'lsa nima qiladi? Keling, bugungi suhbatimizda ko'z tegishlikni davolashlik yo'llari haqida gaplashaylik. Endi ko'z tekkan odamni yuqorida aytdik, qanday holatlar bo'lishligi haqida gapirdik. Imom Abu Dovud rivoyat qilingan bir hadisda Sahl ibn Sa'd radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Biz safar deydik, bir selxonani yonidan o'tdik. Va men o'sha yerda kirib g'usl qildim dedi. G'usl qilgandan keyin kasal bo'lib qoldim dedi. Ya'ni kasal bo'lib istimalab kechasidan istimalab chiqdim. Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga xabar berdik. Mana shunday bo'ldi deb turib aytilganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Abu Sobitga aytinglar, unga ruqya qivorsin. Ya'ni ruqya o'qisin, dam savorsin deb turib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Shunda men ya Rasululloh, dam solishlik bormi? Deb so'radim. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ilon yoki chayon chaqishligi va ko'zdan boshqa narsada dam solishlik yo'qdir, ruqya yo'qdir deb turib aytdilar. Ya'ni shundan ko'rinadiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'sha ko'z tekishligi va biror hasharatni yoki bir ilon, chayonga o'xshagan narsani chaqishligida duo o'qishlik, dam solishlik bor ekanligini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Demak, dam solishlik degan narsa bor ekan. Mana shu hozir bitta tartiblab chiqaylik. Davolashda demak dam solishlik bor ekan. Dam solishlik nimalar bilan bo'lishligi? Albatta payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan kelgan to'g'ri shariatda buyurilgan yo'llar bilan bo'ladi. Chunki ikkita yo'l bor. Alloh taoloni yer yuziga tushirgan sunnatullohi shu, ya'ni yer yuziga tushirgan qonunlar. Uni xohlang harom yo'l bilan qilishligingiz mumkin, xohlang halol yo'l bilan. Halol yo'l bilan qilishlikni biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bizga yetib kelgan tavsiyalari bilan, o'g'itlari bilan, hadislari bilan o'rganamiz. Harom yo'llar zotan duoxonlar bor. Bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan oldin ham bo'lgan va shu kunda ham bor, bundan keyin ham davom etadigan narsa. Chunki haq bilan botilni o'rtasidagi mujodala qiyomat kunigacha davom etadi. Shuning uchun biz musulmonlar halol bo'lgan, to'g'ri bo'lgan yo'lda qidirishlikka buyurilganmiz. Mana shu to'g'ri bo'lgan yo'llardan, demak, duo o'qishlikda biz mashhur bo'lgan ko'z tekkanda, agar shunday holat bo'lganda duo o'qishlikda dam soladigan kishi Fotiha surasini, Oyatul Kursini, Muavvizatayn deganimiz Qul a'udu bi robbil falaq va Qul a'udu bi robbin nas suralarini duo sifatida o'qib turib 3 marta, 7 martagacha o'qib turib dam solinadi. Bir necha marta. Ba'zi bir olimlar bunga ruxsat bergan, ba'zi bir ishga. Hozir aytaman bu ish nimaligini. Tobeinlardan Mujohid, Abu Qiloba, mana shular jumlasidan rahimahumulloh varaqqa Qur'on oyatlarini yozadi. Keyin buni bir suvga solib turib, suvda yuvib yorib turib, o'sha suvni kasal bo'lgan odamga ichiradi deb turib, mana shu narsaning joiz ekanligini aytishgan. Albatta bu inson o'zi o'qiya olmaydigan yoki o'qisa ham ba'zilar bolalariga yoki boshqalariga qilishlik uchun mana shu narsani joiz ko'rgan olimlar bor, lekin joiz ko'rmaganlar ham bor. Bular joiz ko'rganlarni fikrini ham bu yerda keltirib ketyapmanki, mana shu narsa bor. Bir kuni boshqa bir hadisda, ya'ni ikkinchi yo'li duolarda duolar ham kelgan. Shu duolardan bittasi Jibril alayhissalom payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yoniga keldilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam betob edilar. Shunda Ya Rasululloh, ey Muhammad, siz betobmisiz? Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ha dedilar.
Shunda Jibril alayhissalom quyidagi duoni o'qib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga dam soldilar. Bu Bismillahi arqik min kulli shay'in yu'zik min sharri nafsin aw aynin aw hasidin Alloh yashfik Bismillahi arqik deb turib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga dam soldilar. Bu Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda. Ya'ni ma'nosi shunday: Allohning ismi bilan sizga dam solaman, ruqya qilaman, duo o'qiyman. Nimalardan? Min kulli shay'in yu'zik. Sizga zarar bergan har bir narsadan, har qanday nafsning yoki ko'zning yoki hasadchining yomonligidan duo qilaman, ruqya qilaman, Alloh shifo bersin. Bismillahi arqiq Allohning ismi bilan sizga ruqya qilaman deb turib Jibril alayhissalom payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga duo o'qidilar. Dam soldilar. Demak, mana shu ko'zi tekkan kishi bo'ladigan bo'lsa, mana shu duoni yodlab olib, o'ziga bo'lsa, o'ziga yaqini farzandi bo'ladigan bo'lsa, ularga dam solishligi mana bu hadisdan oladigan bir foydamiz. Undan keyin yana bir holat. Demak, birinchi qaysi duolar o'qishlik mumkinligini aytdik. Endi bu yerda yana bir holat. Imom Ahmad, Imom Malik, Nasoiy, Ibn Hibbonlar Abu Umoma ibn Sahl ibn Hunayfdan bir hadis rivoyat qiladi. Sahl ibn Hunayf sahobalardan bo'lgan. Bu kishi shunday holat bo'lgan ekan. Bir safarda edik dedi. Payg'ambarimiz bilan sallallohu alayhi vasallam Makka'ga qaytarkan Juhfada Hazzor vodiysiga ketgan paytda Sahl bir g'usl qildi. Endi o'sha yerda bir to'xtadi, qonoqladi. Karvon deyman, ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan birga ketganlar bir qonoqlashdi, to'xtashdi bir joyga va Sahl ibn Hunayf ustini chiqarib, ya'ni ustini yechib turib g'usl qildi, cho'mildi. Buni tashqaridan kuzatib turgan Omir ibn Rabi'a degan kishi bor edi. Sahobalardan bo'lgan. Boyagi kishi Sahl ibn Hunayf badani oppoq, kelishgan, chiroyli edi. Omir ibn Rabi'a uni yuvinayotganiga qarab turdi-da ko'rib ajablandi. Hayratlandi. Shu kungacha qizlarni badanidek, mana bu badandek bir badan ko'rmaganman deb aytdi. Ya'ni ajablanganda biz saqlanish yo'llaridan nimaligini aytuvdiga, bu kishi shunday gapni gapirdi, o'sha payt boyagi yiqildi. Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yoniga olib kelishdi, aytishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, nima bo'ldi, buni sababi nima bo'ldi degan paytda Omir ibn Rabi'a bunga nazar solgandi, bunga qaragan edi. Shunday bo'ldi deyishdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Omir ibn Rabi'ani chaqirtirdi. Kelgandan keyin payg'ambarimiz boyagini qo'yib aytdiki, sizlardan bittalaringiz o'zini birodarini o'ldiradimi dedi. Axir uni haqqiga sizlarni bir ajablantirgan paytda uni haqqiga baraka tilab turib duo qilsang bo'lmasmidi dedilar. Keyin unga yuvinib berishlikka buyurildi. U yuvinib berdi. Boyagini ustidan yuvinilgan, undan yuvinganidan ajralgan suv uni ustidan quyilgan, orqasidan, yelkasidan quyilgandi. Boyagi hech narsa bo'lmaganda yaxshi bo'lib turib, kechga tomon payg'ambarimiz bilan yana birga yo'lda davom etdi deb turib aytiladi. Omirni qilgan ishi Omir ibn Rabi'a, ya'ni boyagi ko'zi tekkan odam. O'sha kishi qo'llarini, yuzlarini, bilaklarini, tizzalarini va kindikdan pastki tizzagacha bo'lgan qismini bir idishga yuvib berdi deydi. O'shan bilan yuvindi, o'shanda yaxshi bo'lib ketdi deydi. Mana shu yerdan kelib chiqadiki, demak, ko'zi tekkan odam ma'lum bo'ladigan bo'lsa, aniq bo'ladigan bo'lsa, ya'ni shunda yoki aniq shuni ko'zi tekkani, ya'ni shu ko'zi tekkan bo'lsa kerak degan kishi bo'ladigan bo'lsa, o'sha kishidan iltimos qilinadi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda ko'z tegishligi haqdir. Agar qadardan biron bir narsa o'zib ketishligi mumkin bo'lganda edi, ko'z tegishli o'zib ketgan bo'lardi. Agar sizlardan yuvinib berishlik talab qilinsa, yuvinib bersin deganlar. Ya'ni masjiddagi sizlardan yuvinib berishlik talab qilinsa, yuvinib bersin degandan ko'zi tekkan odam, ya'ni qaragan odam yuvinib beradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boyagi Omir ibn Robiyaga ham buyurgan narsasi shu ediki, yuvinib ber dedi. U yuz qo'lini tirsaklarigacha, keyin oyog'idan tizzadan pastini va kindikdan pastini yuvib, alohida bir idishga, ya'ni ustidan oqqan suvni alohida idishga berdi. Bu boyagini ustidan to'kkan paytda sog'ayib ketdi. Demak, mana shunday. Ko'z tekkan odam ma'lum bo'ladigan bo'lsa yoki hatto gumon qilinganda mana shuni ko'z tekkan bo'lishi mumkin deydigan bo'lsa, o'sha chaqirib kelinadi va o'sha odamdan ko'zlangan odam deylik,
ko'zlangan odamga haqqiga duo qilishlik talab qilinadi. Oldingi suhbatlarimizda aytgandikki, duo qiladigan bo'lsa, insonni ichidagi nafsidagi xabis narsa, nopok ruh ichidagi narsa pasayadi. Buni pasayishligi natijasida bunga bergan zarar ham pasayadi. Ayni onda pasayadi. Buni qanday izohlashlik mumkin? Buni izohi shundayki, ba'zi bir zaharli hasharotlar chaqqan paytda o'sha zaharli narsani chaqqan hasharotni o'ldirilgan paytda chaqqan zaharning ta'sirini kamayishligi isbotlangan narsa bu. Ya'ni zaharni beruvchida nafaqat moddiy bir narsa bor, zahar bor. Balki ma'naviy taraf ham bor. Biz bilmaydigan ruhiy taraf ham borki, boyagi o'ldirilgan paytda bundagi narsa yengillaydi, shifo topadi hattoki. O'ldirilganda bunda azob kamayadi. Yoki boshqa tarafdan aytadigan bo'lsak, ilonlarda ilon chaqqan paytda zahari insonni o'ldiradi, to'g'rimi? Zahariga kuchliligiga qarab turib. O'shani pan zehri qanday bo'ladi? Pan zahari, ya'ni zidd zahari ilonni terisidan bo'lar ekan. Ilonni go'shtidan ya'ni. O'sha ilonni, ayni o'sha ilonni o'zidan tayyorlanadi. Ya'ni bunday olib qaraydigan bo'lsak, ayni narsadan olinyapti. Xuddi shuningdek, bu yerda ham yuvinib berishlik yoki duo qilishligi ko'zi bor odamdan talab qilinayotganligini hikmati mana shunda bo'lishligi kerak. Vallohu alam, ya'ni bu aqliy isbotini aytyapmiz. Bo'lmasam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yuvinib ber deganda yuvinib berdi, ustiga suv qo'yganda bu yangi tuzalib ketdi. Abu Davud rahimahulloh Oysha onamiz radhiyallohu anhadan rivoyat qilgan bir boshqa hadisda ko'z tekkanligi ma'lum bo'ladigan bo'lsa, o'sha odamga tahorat olishligi buyurilardi. U tahorat olardi. Tahoratdan ajralgan suvi boyagi kasal odamga quyilardi deb aytiladi. O'shanga yuvinardi deb aytiladi. Tartibi shunday, hadisda aytilganidek. Bir kishi ko'z tekkan odam ma'lum bo'ladigan bo'lsa yoki gumondor bo'ladigan shaxs bo'ladigan bo'lsa, unga aytiladi, shunaqa bo'ldi, sendan gumon qilyapmiz. Mana shunday qilgin degan paytda u og'zini chayadi, bir suvdan qo'lini botirib og'zini chayib turib boshqa idishga to'kadi. O'sha idishni ichiga bu suv idishdan, toza idishdan olib turib qo'llarini chanoqlar bilan yuvadi, yuzlarini yuvadi, o'sha suvga, o'sha idishga oqizadi. Undan keyin beldan pastini tizzagacha va tizzadan pastini yuvib turib bir o'sha yuvilgandan ajralib chiqqan idishdagi suvni beradi. Bu suvni olib turib, boshqa bir rivoyatlarda keladiki, bir idishga olib turib, idish bilan boshidan, boya kasalni boshidan va orqa tarafdan yelkalaridan quyib yuvadi uni. Yuvib turib, boyagi idishni to'nkarib qo'yadi degan joyi ham kelgan o'sha hadisda. Mana shu jarayon qilinadi, ya'ni. Bu jarayonda aytadiki, izohlardan yana bittasi, boyagi odamdagi ichida nopok bir ruhni ta'siri bor. Hasad bor. Ruhi, o'sha ruhni zararli ta'siri boshqa odamga ta'sir qilyapti. Endi bu odamni yuvinib berayotgan paytda bunday qaraydigan bo'lsak, eng insondagi nozik joylar, qon tomirlar yuza joylashgan va qalbga, insonni yuragiga tez yetib boradigan narsa. Insonni yuragida yonib turgan hasad olovi, nopok ruhni ta'sirini mana bu yuvgan a'zolardagi sovuqlik, suvning pokligi boyagini pasaytiradi, o'chiradi deb aytishadi. Bu izohlarda olimlar mana shunday izoh berishgan. Bu yana bitta holati, bir qancha duolar qilishdik. Yuqorida biz dam solishlikni aytdik. Endi bundan keyin o'qib yurishlik yoki o'qib boyagi kishiga dam solishlikka bir qancha duolar kelgan. O'shalardan ba'zilarini aytamizda bugungi suhbatimizga yakun yasaymiz. Shulardan biri A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq degan duo. Buni biz saqlanish yo'llarida ham aytgandik, davolash yo'llarida ham bu narsa aytiladi. Allohning mukammal kalimalari bilan yaratgan narsalarning yomonligidan panoh so'rayman deyishdik. Undan keyin A'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytonin va hamma va min kulli aynin lamma degan duo. Buni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nevaralari Hasan va Husaynga o'qiganlar Allohning mukammal kalimalari bilan min kulli shaytonin va hamma har qanday jin shaytonlarning yomonligidan va hamma deganimiz zararli hasharotlardan va min kulli aynin lamma va mana shunday hasadchi yomon ko'zdan Allohga panoh so'rayman deb turib Allohning mukammal kalimalari bilan panoh so'raladi. Mana shu duo o'qilinadi. Undan keyingi duo a'udhu bi kalimatillahi tammati min g'adabihi va iqobihi va sharra ibadihi وَمِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينَ وَأَيْ يَحْضُرُونَ degan duo. Allohning mukammal kalimalari bilan
Allohning g'azabidan, uning jazosidan, iqobidan va bandalarining yaratgan butun insonlarining, jinlarining yomonligidan va shayton va jinlarning vasvasasidan va ularning meni qarshimda hozir bo'lishliklaridan Allohning mukammal kalimalaridan panoh tilayman deb turib aytgan duolari bor. Mana shu duo bilan dam solinadi. Va shunga o'xshagan yana bir qancha duolari bor. Buni bu yerdagi suhbatimizni eshitib ko'rib turganlarga duo kitoblariga murojaat qilishlarini tavsiya qilamiz. Vaqtimiz chegaralangan va vaqtimiz tugab qolganligi uchun shular bilan kifoyalanamiz. Alloh taolo mo'minlarning barchalariga, bemorlariga, betoblariga o'zi shifo tomma bersin. O'zini ko'zi bor ekanligidan shubha qiladigan, haqiqatda ko'zi birovga tegadigan kishilar iloji bo'lsa boshqalarga zarar berishlikdan ehtiyot bo'lib, yuqorida saqlanish yo'llarida aytganimizdek, nimadan ajablanadigan, nimani ko'rganda hayratlanadigan bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerdagi baraka tilab duo qilishlikni, hattoki agar buni epla olmaydigan bo'lsa, jamoatdan, jamiyatdan uzoq yurishlikka harakat qilishligini tavsiya qilamiz. Alloh taolo darslarimizni manfaatli, foydali darslardan qilsin, suhbatlardan qilsin. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.